Hech qachon yetib bo'lmaydi, bilaman. Alo, o'qituvchilar xonasi. Hop. Qizlar, magazinga Ummonni kalendari bilan daftarlar kelibdi. Yo'q e. Nima hammang buncha ummon ummon deb yugurasanlar? Nimasi qizg'an shuningni? Oshna hashim muzikani izlab yurib, menga taylab ber. Ey, Jonibekni o'g'li, o soching nima qilgansan? Stilku bu, ummon qilib olganman, ummonman. Dadang ham yoshligiga shunaqa edi, sochini jimi qilib yurardi. Buxoroda konsertiga hamma qizlar Zohid, Zohid deb yopishibdi-da, keyin militsiyalar ajratib yubordi. Ikkinchi kun konsert отмена bo'lib ketdi keyin. Yoshlar bilan yondiradi, ko'nglimni o'rtab boradi, bilaman o'zi ham meni sevadi. Mana yaxshi qo'shiq topsa bo'larkan ekan. Bu ham Ummonni qo'shig'i-ku, ustoz. Voy, Ummon qo'shig'imi? Ummoni qo'shig'i. E, salla o'zing bir normal qo'shig'ini topolmayapsanlar. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikandek oshiyon bo'lmas emish. Молодец, bo'larkanki. Ertaga mana jildirvaqt ko'ylaklarini yo'qotib, salla bilan to'n kiyib kelinglar, xo'p? Ey, Ummon yangi qo'shig'i chiqibdi. Qani? Yo'q, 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 yorib yo'q, ko'zlarim xiraday. Ey, manga tashlab ber shuni. Keldingmi ko'rgani yoki qiynagani yoki.